assalomu alaykum aziz muxlis o'ttiz besh yoshdan keyin onalik baxtiga sazovor bo'lgan o'zbekistonlik mashhurlar hosiyat husanova aktrisa hosiyat husanova o'g'li imronbekni qirq yetti yoshda dunyoga keltirgan imronbek bu yil yetti yoshni qarshi oldi xonanda nargiz xonanda nargiz qirq bir yoshda onalik maqomiga erishgan u tug'ruqdan keyingi intervyusida farzandli bo'lishni o'n ikki yil kutganini ma'lum qilgan hozirda uning 4 yoshli alibek ismli o'g'li bor sevara nazarxon xonanda sevara nazarxon 2016 ming yili qizi imon anvarovani dunyoga keltirgan o'shanda xonanda 40 yoshda edi leli sobiq setora guruhining vakili leyli 40 yoshida ikkinchi bor ona bo'lgan u 2018 ming yili qizi salmani dunyoga keltirgan feruza latipova sobiq setora guruhining yana bir a'zosi feruza lotipova 2014 ming o'n to'rtinchi yil o'ttiz sakkiz yoshda qizi lelani dunyoga keltirdi xonandaning daler ismli o'g'li ham bor huvaydo jumayeva o'zbekiston davlat satira teatrining aktrisasi huvaydo jumayeva o'ttiz sakkiz yoshda to'rtinchi farzandini dunyoga keltirdi feruza sobitova aktrisa feruza sobitova ham o'ttiz yoshda onalik baxtiga erishgan u o'g'li imronni ikki ming o'n uchinchi yilda dunyoga keltirgan feruza meliboyeva aktrisa feruza meliboyeva ikki ming yigirma birinchi yil uchinchi bor ona bo'ldi u kenja o'g'lini o'ttiz sakkiz yoshda dunyoga keltirdi gulchehra ishonqulova ayni kunlarda oilasi bilan aqshda istiqomat qilayotgan aktrisa gulchehra ishonqulova qizi sumayani o'ttiz yetti yoshda dunyoga keltirgan Raychon. Raychon Ghaniwa, 36 yoshda islom va imron ismli egizaklarni dunyogakltirgan tatyana zayseva via sharq guruhi a'zosi tatyana zayseva o'ttiz besh yoshda kenja o'g'li matinni dunyoga keltirgan hozirda uning alixon maryam va matin ismli farzandlari bor ktriikki qiz farzandidan so'ng yoshda o'g'il farzandli bo'lgan u o'g'liga muhammad mustafo deb ism qo'ygan lola turmush o'rtog'i va uch farzandi bilan moskva shahrida yashayotgan xonanda lola esa kenja qizi aishani o'ttiz besh yoshda dunyoga keltirgan